Devam edemez. Respublika İşçi Guruhu'nun organişleri çekke hududlarga çekirip borup, yol, su, elektr energiyası kabi aholinin en birlamchi hayoti ehtiyojlari bilan bog'liq sohalardagi masalalarni hal qilmoqda. Organişlarning navbatdagi manzili Farg'ona viloyati bo'ldi. Tuproq ko'chalarining tosh yo'llarga aylantirilishi, elektr energiyasi, gaz yoki ichimlik suv ta'minotida yechim topilayotgan muammolar, yozda qishki ko'rilayotgan hozirlik aslida Prezident xalq qabulxonalariga kelib tushgan murojaatlar tahlili asosida tanlab olingan eng og'ir hududlardagi bu kabi tizimli masalalarning aksariyati esa dasturlarga qo'shimcha ko'mak sifatida ichki imkoniyatlar hisobidan hal qilinyapti. Farg'ona viloyatida Respublika ishchi guruhining murojaatlari asosida o'rganishlari natijasi 139 km. Ayni paytda biz turgan Qo'qon shahri tarkibiga yaqindagina kiritilgan Oydinbuloq mahallasining o'zida 14 km tuproq yo'llarga shag'al yotqizilmoqda. Yaxshi narsaga odam juda tez ko'nikib qolar ekan. Bu batta o'zgarishlarni biz tasavvur ham qila olmasdik. Hozir qaysi mahallaga borsangiz, obodonlashtirishlar ketyapti. Injenerlik mühendislik nimalarini ham yangilab turganini ko'rasiz. Aholimiz davlatdan albatta rozi. Oydinbuloqliklarning aytishicha 35-40 yil deganda ko'chalar ta'mirlanib, eskirgan simyog'ochlar beton ustunlarga almashtirilyapti. Yangi transformator o'rnatilishi bilan esa 200 ga yaqin xonadon nurafshon bo'lyapti. Marlon shahri Chorchinor mahallasida ham hudud aholisi murojaatlari asosida yangi transformator va beton ustunlar o'rnatilib, 1,5 km tarmoq tortildiki, bu bilan 4000 dan ziyod chorchinorliklarni o'ylantirgan katta masala nihoyat hal qilindi. Mana shu tizimda tashkillanishi xalqimizni dardiga malham bo'lyapti. Bir paytlar rahbar bo'lganmiz, lekin xalqga bu darajada yaqin kelish ochig'ini aytsak bo'lmagan edi. Hozir bevosita o'sha qishloqlarda o'zida har bir fuqaromdan muloqotda bo'lib, dardlariga malham bo'lib, yechimini topib berilganligi ayni muddao bo'lmoqda. Sog'liqni saqlash vazirligi va viloyat tibbiyot muassasalaridagi tajribali, yuqori malakali shifokorlar ishtirokida Yozyovon, Quva, Toshloq tumanlari, Qo'qon va Marg'ilon shaharlarida tashkil etilgan chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar davomida 85 nafar bemorga davolanish uchun imtiyozli yo'llanmalar berildi. Har doim ham ishlarimizdan ortib, shu vrachlarning ko'rigiga bora olmaymiz. Hozirgi mutaxassislarda men o'zim bir nechtasida bo'ldim. Juda ham malakali, bilimlari yetarli vrachlar uzoq yaqin bo'lganidan o'zini o'sha kasalliklarini oldini olayotganidan hamma xursand bo'lyapti. Oltariq, Farg'ona, Uchko'prik tumanlari, Qo'qon va Quvasoy shaharlarida esa ishsiz, ehtiyojmand 398 nafar murojaatchiga subsidiya asosida tikuv mashinalari, matokultivatorlar, inkubatorlar va boshqa mehnat anjomlari olib berildi. Bizga mana bugun tikuv mashinkalari berilyapti. Bu imkoniyatdan foydalanib, oilamizga manfaati tegadigan yaxshi ishlarni qilamiz. Ayollarga e'tibor uchun minnatdorchilik bildiramiz. Bu kabi bunyodkorliklar, obodlik va ezgulik harakati Farg'onaning barcha tuman shahrini qamrab olgan. Xalq bilan muloqotning Oqqo'rg'on tajribasi inson qadri uchun g'oyasini hayotga tatbiq qilishda yana bir samarali mexanizm bo'lib xizmat qilyapti.